Hero at night, fighting for the right. Это твоя королевская битва. I'll reclaim what was taken from our people. O'zimizni jonli qilasanmi? Jonli qil. Yo, oddiy video. U jonli qilishga birinchi YouTube'ga kirib, yoqib, keyin anavi qiladi. Shunaqa qilganda Keyin qilarman. Balki mana smart televizordan qil. Ular smart televizorda o'ynasa bo'ladimi endi shu Free Fire'ni? Взял оружие! Smartga. Взял оружие! Kallang bilan cho'qishib qo'yamiz, a sen bola? Ha, yo'q, o'ylamayman. Ketdik shu yoqqa. Sen eshitadimi shunda hozir bir gapirganingni? Ha, eshitadi. Mikrofonni o'chirib qo'ysang, qara. Hozir mikrofonni yoqdimmi men? Videoyim meni mana shu gapirgan ovozlarim bilan birga chiqadi-da. Birga chiqadi. Agar gapirmasam, anavi qilmaydi, nima edi? Mana ovozsiz chiqadi. Yo'q, yo'q, o'zing bilarsan, odam ko'rdim. Yo'q, harakat yo'q. Hozir endi bizni bu gapirayotgan anavlarimiz, gaplarimiz, ovozlarimiz hammasini hozir YouTube'ga qo'yaman. Hammasi chiqadi. Дрон! Kim qanday so'kinishni biladi. Kamayga olsa. E, jinnimisan? Meni obunachilarim unaqa emas. Meni подписчиklarim unaqa emas. Bilmamiz kim. Meni подписчиklarim odobli bolalar o'zi. Здравствуйте. Это с вами наши азербайджанский маймун. Maymun emas, meymun deydi. Maymun. Maymunmi, maymunmi ikkalasi bitta. Помогите! Ikkiga bir o'ynayapti bular. Donati. Madaniyat. O'zing ham chuchib qo'yarding mana shu yerda bo'lganda ishon. Aytmaysan, kulisalik aytdi. Bilsang, bitta suhbat yopding. O'zing ham o'shda bo'lganda chuchib qo'yarding. 91 Vektor qilagan avtomat. Навык еще не готов. Bu tik qilagan oldin. Eshittiraymi? Bu qani? Qanday chiqsa bittani olamanda. Kolleksiya olaman keyin TTB deganimdan keyin. Ha, yo'q. Nima bor ekan? Senga qaror. Ha? Ko'tarur. Zartolaga ultra chip olsam bo'ladi, to'g'rimi? Birinchi ben ko'tarib ol, keyin xo'jayin xohlagancha olaverasan. 400 likdan ko'targin, duribda yanoni olaman, qurolni. Bir bo'lsam bo'lasan. Qanaqa qurol o'zi u? I'll reclaim what was taken from our people. Ya, rahmat ya. Menga 2000 kishi. Snayperning orужиемdi u? Menga yoqadi-yu, нормальный avtomat u. Uni saqlasang bo'ladi. Uy, tushamiz mana shuni tomonga, давай, давай, давай. Sekin. Захватываю точку возрождения. Ana sayfa eshiting ovozini fikrlaganmi? Ha, minigun emas, demaysanmi? Voy, sayfi qara yana. Помогите! Qaragin. Bugun omadli kunim, qancha 500 FPS oldim. 500, 500, 500 FPS. Yana mana bu yerda ultra ochib bor ekan, a? Mayli, endi birpasini beraman. Помогите! Seni chiqa solardim. Ey, Sayfi. U yana oldin turib. Turib ko'tardim. Ko'taraman bittasini. 1000 FPS chiqmaydimi? Qancha FPSing bor? 1600. 1000 FPS tashib ber menga. Nima olasan? Man kallani shu uch qilib olaman-da. Qanday ishingga oldin? Ha, mana uch qilib olaman. Qani. Mana, ol. Lekin mana bitta manda ham bor edi. Вижу врага. Rost chaqirgan. FPSing bo'lsa anvar ko'tarib turgan. 200 FPSim bor. Men hamma FPSing. Ha, kimi? Ha, 500 FPS qarang yana Sayfi. Ha, ketyapman, qayerdasan? Ha, bo'ldi mana. Mana beraman. Men hozir to'xtab ko'tarib tashlayman uni. 800 FPSing ketadi. Ha, bu ko'tarib bo'libdi-ku, kimdir. Bo'lib qoldi. Ma, Sayfi, bu yoqqa kel. Nima? 500 tashlab beraman. Ber. Ultra ochib bera qolay 500 FPS bilan. Давай, ber. 500 ber endi. 300 ber, o'zimda 200 bor. Bo'ldi. Kim ko'taryapti anvar? Kimsa ko'taryapti. Я собрал гиперящик. FPSing ortib qolmaydimi? 400, 400 bor. Ha? 400. Voy, bas, ana olmadim. Ultra ochib kallani chiqmoqchi eding. Cho'xi, mashinani olib qo'yardim. Sayfi, meni magetdan tashib ketasan, a? Ha, tashib ketaman. Maget senga подарка. Mayli, ko'magin. Sayfi, qara, bugun men omadli kunimda. Olasanmi? Olasanmi, urasan? Yo'q. Bu. U maydan birpasi bor ekan, bizon bor ekan. Qoch menga magetga. Yo'q, 28, 28. Men olay shuni. Nimaga? Bo'ldi, men oldim. Orqasiga otadi. Ha, shu narsasi bor. Eshik bo'yin orqasidan tak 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 tak. Bo'lsam itam mensimaydi buni o'zi. Men aytmayman, umuman bilmasding o'zi bu narsani. Men birinchi ani videoni ko'rganman-da, keyin senga aytganman. MPSN 3. Bo'qam bo'lmassin. Kerak o'qim tashlab yuboray. Помогите! Tekinga FPS olayim ekandim. Acha! Fitilini ham qo'yishing kerak. Piu, piu, piu deyotadi. O'tganda kerak o'q tashlaymiz mana. 2x bormikan, 2x? Bu nima 2x? Глазок. Birdan keyin ko'tarib olaylik. Ha, 600, Захватываю точку 600 возрождения. Yo'q ekan. Yopilib qo'yaman menimcha. Nima birini bir FPSing tashlaydigan sayfi ani olamiz. Bo'ldi, ishlatib bo'ldim. Nimaga? Ana Пошел нахуй. Odam tushdi. Otangni o'ziga. Захватываю точку возрождения. Otasini og'ziga chich. Chich otasini og'ziga. Chich otasini og'ziga. Tepada. Chich. Olib kelsin. Chich otasini og'ziga. Bila kelsangchi, аптечка m yo'q. Bila. Yuravergin I'll kelin. reclaim what was taken from our people. Tushib qolman. Past tushgan qurollarim hammasini qaytib olib yedraman shu to'plagan. Tepa joydamiz. Ha, ikkinchi etajda. Ish. Voy! Wipe out. Anya. M828im baribir o'zimga qaytib keldi. Аптечка. Men ozgina jonni olib headshot berdimda, keyin sen Menga yozildi-yu, baribir kel. Ha, bilaman. U seni otishingga jonni qildimda. Ozgina jonni olib berdim. Boyadan beri seni kutib turgan tushishingni. Tushgandan keyin otishingni kutdim. Ozgina jonni olib berdim, keyin otding. Magitrda hech berdim. 65 mi? 66 jonni oldim. Undan keyin yana 8. Yo, bu chichqoqqa qara. Yurak katta boqimdan yurgan qalpa joylarda yuraveraylik endi. Nimani problem? Mana bu yerda ani snayperni uchi, mana bunaqa minigunni uchi, keyin anaqa AK-47 bilan bizon bor ekan, olmaysanmi? Qara, lekin o'zing bilasan. Mana yaxshi bo'ldi. Botlarcha keldi. Противник близко. Bizon. Kirib ketdi ichkariga. Sol. O'ldimi? O'ldi. Ani nima? O Есть besh. ресурсы. Eski bor ekan. 500. Endi men olmoqchi bor, men o'shga tashlab ketgandim atelakdan. Ber menga sal. Тут есть ресурсы. Давай туда. Hazillashdim, olib meniki emas. Olmoqchi edim, odam kelganini ko'rdim, olmadim. Mana bu tomni yechib qo'yay. Yaxshi o'yinga ketyapti. Экономим. Ha. Minimum 828 bor ekan. 11 bo'ldi. Hop. U xona ichida kimdir bor. G'ijir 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 g'ijir, bijir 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 qilib yuribdi. Yo, chiqdi. Ha, yo'q, odam emas ekan, odam emas ekan. U bir bo'ldi. O'qal bor. Yo, odam. Bo'ldi. Yo, Cho'rayapsan, qara. Bo'ldimi? Meni o'rnimga sen chichib qo'ymang. Uchtasi atrofimizda uchtasi bo'ldi. Alavini keyin ot ot ot. Ichiga qo'yadi. Bilat, bu to'rtta odam. Ko'p ko'taryapman. Спасибо. To'rtta odam bor onasini. Biz ikkalamizga tushyapti bular. Shunaqasiga buni. Ö, naryoqda ikkita, bu yoqda to'rtta, oltita odam bor, ey. Bir narsani Va бесплатно dan ko'tarib yubor, chumoy. Ya, nima qilyapti endi bu? Nima sekin odam o'tib ketdi. Ot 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 ot. Sol! Ayb ekanda. Yana bitta odam bor, qara, бесплатно ko'tar. Ko'p narsa bo'lmaydi endi hozir zonadan. Ya, nima qilyapti endi bu? Asabimga margaz qilishyapti, omon ekan. Ko'tar бесплатно dan. Ko'tar. Va bo'q bo'ldi, o'ldi bu ham. 26 bilsanch. 8. Eng ko'p kelsa o'zimman debdi. Bo'q bormi shit bilan uradi. Shunday бесплатно dan ko'tar bo'ldi. Rahmatlarimiz o'rida. Chiqib ketolmaysanmi? To'xtachi reytingni ko'rib bo'lakmiz.